Qadrli Madina, siz bu xatni ko'rganda men oldiburun poyizga o'ltirib ishkiriga menib bo'lgan bo'laman. Qudrat, biz qachon ishkirga boramiz? Mushu bir necha kun ichida. Siz men uydan qochib chiqqan kun ham ishkirga boramiz degan to'g'ri. Ishkirga berib qolsak, men uyda o'tirib sizning tomoqlaringizni yetib bersam, siz sirtqa chiqib ishlasangiz, demagan kunlaringiz billa berib dengiz bo'ylarini aylansak, dengiz bo'ylarida o'ynab kelsak debchi men nurg'un chiroyli ko'ynaklarimni oldim. Shu mamubak oldirib ketvorma Adina. Shu ishkirga borgan o'ylasammi, shunda xush bo'lib ketma. Shug'inisi shu bilet yo'q emasmi? Biz qanaqa qilamiz? Talamun sovuqga qarang, qarmoy yog'otidi. Biz avval bir mehmonxonadan birini tepib, bir ikki kun tutib turaylik. Undan keyin bilet chiqqandan keyin o'dillam kelsak bo'lmadimi? Mehmonxona? Men hozirgacha mehmonxona kirib boqmagan. Qarang, bu ishkirik borsaqmi baribir uy teppovicha mehmonxonada necha kun tutib turmas. Shuni hozirdan boshlab kunishingiz kerak. Mayli hamsa. Qudrat? Qadrli Madina, siz bu xatni ko'rganda men oldiburun poyizga o'ltirib ishkiriga menib bo'lgan bo'laman. Men yotoq pulini bir oylik to'lab qo'ydim. Do'stimning deyishicha, u yerda uy ijoramoq bek taskan. Shuni men oldin berib, ijara uy o'qishib, xizmat topqash turay. Sizni tang ilib olay desam, turadigan yer yo'q qilinib qolasiz. Shuni siz meni saqlab turing. Men uy bilan xizmat tepib bo'libla, birinchi bo'lib sizni qishimga akilib olaman. Oshiqingiz Qudrat. Vay. Uyfka, yataqni pulni qachon to'laysiz? Bu o'g'il do'stim keldi deb yurgili 2 oy bo'lib qoldi. Ya o'g'il do'stingiz kelib bo'lamidi? Ya yataqni pulni to'lamaysiz. Qandoq degan gap bu? Hozir pul to'lang. Aga, yine meni bir necha kun saqlab tursangiz bo'pti-ku. O'g'il do'stim cho'qim keldi. Bir necha kun saqlab tursangiz, kelgan vaqtda pulni cho'qim to'laydim aka. Voy. Bu filmning Oyimiz davomini qolmaganda, biz o'z ovoz salonidan ko'ring. Salon nomeri bosh betda bor. Sarangan